Уз Digital 24/7, без выходных, солнышко. Quyosh yomon ham yondirib, 40dan oshib kamida, но мы на работе. Soat 1:20. Hozir Дружба damiz, Дружба damiz. Reklamalarimizni yopishtirib yuribmiz. Полный бардак bo'lgan bu yerda, o'shaning uchun o'zimizni reklamalarimizni yopishtirib yuribmiz. Такой аккуратный liftlarni ichiga. Assalomu alaykum hammaga. А я иду, шагаю под солнцем. Quyosh, короче, man bilan yuribdi, ko'rasizlarmi? Qoyilmisizlar, ketyapman, man bilan birga ketyapti. Oppa, salqindan ham bo'lyapti. Короче, o'sha gap. Прибор bor, bitta dona qoldi. Кабельный телевидение ga и Uz Digital TV. U ham signali qattiq обрыв ko'rsatadi, ham качество sini ko'rsatadigan. Xudo xohlasa, такой hozir ko'rsataman. Kiraman o'zim reklamalarimni. Подъезде такой. Свет yo'q. Я познакомился. Mana Дружба da, xudo xohlasa, кабельное телевидение, 2200 ta kanal, Jim Carrey, установка 94 666 81 88. Подключение бесплатно. Бесплатно. Абонентский плата to'lasanglar bo'ldi. Mayli, брат, ko'rishamiz. Ты как блогер уже здесь? Братан, 24/7 блогер мы. Увидимся ham. Shunaqa gaplar. Mana shunaqa joyga hozir 20 ta дом larga yopishtirib chiqdim. Lift tashlashgan ismlarni, o'shaning uchun boshqa iloji yo'q. Так. Bizani qassobxonamiz номер 1 Дружба da. Так, paynetimiz. Do'konimiz mana, xudo xohlasa, полный 24/7 xizmat qiladi. Hozir mana bu овощной ham bo'lishi kerak edi. Что-то sochini qirgani kelgan ketganda u yana. O'shanga kun ham isivyapti. Вообще. Hozir такой chiroyli alleyani ko'rsataman sizlarga. Дружба da alleyani ko'rsataman hozir. Alleyani mashinasi bo'lgan u. Quyosh qatlasam. Shu yerdamisan, ha, bankka o'tyapti. O'ngga ketdimi o'shanga. Mana buni qaranglar, bor hozir. Ozgincha uni комментарий o'qolmayapman. Quyosh, короче. Korzinka. Anta, как всегда, атлет тренажерный залы, аптека, корзинка, Дружба народ. И такой вам qaranglar. Atmosferani qaranglar. Дружба gullayapti. Uylar sotilyapti. Narx ko'tarilganda narx. Дружба da narxlarni мощный ko'tarildi. Такой chiroyli. Mana eng zo'rini ko'rsataman. Camp Nouga marhamat. PlayStation, karaoke. Gap bo'lishi mumkin emas. Shunday gaplar. Suvda bo'lsa ham bitta reklama qilib ketamiz. Jigarimni go'sht. Mana ko'rasizlarmi, Habib. Qani oki? Qoch bosdi kelyapti. Mana Дружба da qassobxona, go'sht mahsulotlari, hamma narsa bor. Чётко hammasini shashlik, pashlik, mashlik, короче, sosiska. Вообще bor-u. Прямой эфир bu. Jigar. 5000 dollarlik reklama ketdi. Mana 24-7da mana такой. Да. Yo'q, ko'rinmaydi u, lekin неинтересный ku. Realda nima gap? Ko'rindi-yu, ko'rindi-yu. Ko'rindi-yu. Keyin eplolmadi просто. Realchida bu. Jigar, ko'rishamiz, omad. Давай, sog' bo'linglar. Shunaqa gaplar. Свой огород bu. Qassobxona, olni shu yerdan olamiz, uyga endi bu narsani. Просто uyga olasizda baribir. Tushungan tushunadi. O'shani biz ham shu yerdan olamiz. Sog' bo'lasizlar, спасибо за внимание. 94 666 81 88 telefon qilaverasizlar. 24 на 7 quyosh bilan birgamiz.